Габарджова, Габарджова, азиз достлар, эфирда турист уз көрсәтүе. Без дөньяның диққатке сазовор болган жайларын сіздердің етиборыңызга хавола етишде давам етам. Қайзар, бу галги манзилимиз эса өзінің ажойиб рақси, табиати, овқатлар билан машҳур болган Грузия! Bonito Kids – широкий ассортимент детской одежды. С Рафаэлло вы можете делать маленькие признания в любви каждый день. Демак, азизлар, саяхатке отланамыз. Ижодий гурухымыз билан биргеликте Ташкент азимдан қадимий ва бетакрор ўлка Грузияга етиб келиш учун узоқ парвоз қилишимизга тўғри келди. Бизни Тбилиси халқаро аэропортида Джонди кутиб олди. Грузия бўйлаб бутун бошли саёҳатимизда у киши бизга ҳамроҳлик қилади. Ўз манзилимизга биз ярим тунда етиб келдик ва йўл олис бўлгани боис жуда толиқдик. Шунинг учун ҳам аввал шилангина меҳмонхонадан мирриқиб хордиқ чиқариб, эртанги кундан эса саёҳатимизни бошлашга қарор қилдик. Зеро яхшидан меҳнатга ҳамдам. Aziz dostlar, biz sayohatimizni Gruziyaning poytaxti yuragi bo'lmoq Tbilisidan boshlaymiz. Bilasizmi, aziz aka, men Gruziyaning butun davlatga, butun dunyoga mashhur bo'lgan taomlarini iste'mol qilib, ularning retseptlarini o'zim bilan birga olib ketish niyat qildim. No, yana ovqat. Men bo'lsam, gruzincha raqs, lezginkani o'rganmoqchiman. Muhammad Shukr. Ha, lekin oliy maqsadimiz Barjomi suvlardan, buloqlardan ichib ko'rish, ha? Aziz tomoshabinlar, biz bu haqda keyinroq batafsil to'xtab o'tamiz. Xo'sh, demak, sayohatimizni nimadan boshlaymiz? Ha, hozir. Sayohatimizni hozir sizga aytaman. Sayohatimizni. Voy, bu namuncha ko'p. Shuncha joyga boramizmi? Ha, albatta. Endi bilasizmi, bitta narsa borki, vaqtimiz juda ham chegaralangan. Hammasi mana yozib qo'yilgan. Reja bo'lish kerak. Aziz tomoshabinlar, agar Gruziyaga sayohatga keladigan bo'lsangiz, albatta boradigan joylaringizni rejalashtirib oling, chunki shaharning go'zalligini, tabiatini ko'rib, boradigan joyingizni esingizdan chiqarib qo'yishingiz hech gap emas. Demak, birinchi manzilimiz qaysi tomon? Birinchi manzilimiz Tbilisini tepadan tomosha qilish kerak. Tbilisini ko'rkamligini, chiroyli faqat tepadan ko'rinadi. O'sha uchun bitta transport bor. Bu transportda siz va men hech qachon uchmaganmiz. Hozir birgalikda o'shani uchishni davom etsa. Qaniz yetdik. Ketdik bo'lmasa. Bu mamlakat o'zining betakror go'zal tabiati, xalqining mehmondo'stligi, milliy madaniyatining ajoyib urf-odatlarga boyligi hamda ko'plab afsonalarga to'la ekanligi bilan dunyoning boshqa ko'chalaridan ajralib turadi. Tbilisi shoirlar shahri deb ham ataladi. Zero ko'plab ijodkorlar aynan mana shu yerda o'z ilhom parilarini topib, o'lmas asarlar yaratishgan. Demak, Yozaxon, tayyormisiz? Albatta. Sizni Tbilisini tomosha qilish uchun tepaga olib chiqmoqchiman. Bu uchun albatta bizga funikulyor transport vositasi. Albatta, transport vositasi yordamga keladi. Bir asrlik tarixga ega bo'lgan xos funikulyorga chiqib, Tasminda tog'iga ko'tarilamiz. Ko'tarilamiz. Men sayyohlarimizga ham shuni aytib o'tmoqchiman, agar Tbilisiga keladigan bo'lsangiz, albatta mana shu funikulyor orqali Tasminda tog'iga chiqib, Tbilisining bor go'zalligidan bahramand bo'lishingizni istab qolardim. Qani ketib ko'ramiz.
Tbilisi funikulyori shahar uzra go'zal manzarani tomosha qilish uchun yaxshi imkoniyat. Bir narsani ta'kidlab o'tish kerakki, bugun havo bulutli va tuman bilan qoplangan. Shunday bo'lsa-da shaharning go'zalligini yuqoridan turib tomosha qila olishimiz mumkinligiga umid qilamiz. Mana biz hozir bu yerdan funikulyorda tepalikka ko'tarilish uchun bilet sotib olyapmiz. Bu yerda ham barcha boshqa joylardagi kabi mana shunday kartochka beriladi. U kartochkaga siz pulingizni to'lab, mana shu kartochka orqali funikulyor transportidan foydalanishingiz mumkin. Chiptan narxi 250 lari. Bitta insonga. Tangala sizga. Albatta, men har bir davlatga borgan tangalarimni yo'q chiqaman. Спасибо. Biz qo'limizdagi maxsus kartochkaga pul tushirib oldik. Undan esa yo'l haqqi to'lashda va yuqorida joylashgan Mutatsminda parkida foydalanamiz. Azizlar, funikulyor shahar markazi va Mutatsminda tog'ining yuqori qismini bog'lab turuvchi yagona transport vositasi bo'lib, Tbilisining doimo sayyohlar gavjum bo'ladigan nuqtalaridan biri hisoblanadi. Tan olish kerak, funikulyor juda ham ko'rkam va shinam. U Yevropadagi funikulyorlar ichida sayyohlar uchun eng sevimlilardan biridir. Funikulyor bu juda ham ajoyib transport vositasi bo'lib, hozirgi kunda sayyohlar uchun attraksionga aylanib ulgurgan. Bu 3 bekatdan iborat bo'lib, shulardan 2 vagon sayyohlar uchun xizmat qiladi. Bu funikulyor mana bir asrdan beri bor. 1903-yilda belgiyalik injener tomonidan Alfonso Robi tomonidan qurib bitkazilgan. Tepalikka ko'tarilayotganingiz sari sizlarni hayajon bosadi, lekin shahar go'zalligini, go'zal tabiat manzarasini ko'rib, siz bu qo'rquvni yenga olishingiz mumkin. Ha, bu birinchi bekat, o'zi 3 qismdan iborat: quyi, o'rta va tasminda eng tepalik qismi. Feruzaxon, funikulyor bilan bog'liq bo'lgan bir mudhish voqeani aytib beraman. 1990-yilda tros uzilib, funikulyor tormozlari ishlamay qolgan va shunda juda ham ko'pchilik halok bo'lgan. Bu fakt endi aytib o'tishim kerak. Aziz aka, qanday shunaqa qilasiz? Yo, to'g'risi sizni qo'rqish uchun aytganim yo'q, to'g'risini aytayapman. Gapingizni yel uchursin. Hamma narsa niyatga bog'liq. Yaxshi niyat qilish kerak. Mana shunday balandlikka ko'tarilganda hozir shu gapni eslab nima kerak edi? Mana ozgina qoldi, yetib keldik. Manzilga yetib kelganimizni bildiruvchi signal chalindi. Ayni damda funikulyordan chiqishga tayyorgarlik ko'rmoqdamiz. Bizni bu yerda qanday sarguzashtlar kutayotganini bilmaymiz, lekin shu narsa aniqki, bu yer sayyohlarning sevimli xiyobonlaridan biri. Sababi tog'ning tepasida joylashgan Mutatsminda bog'ining havosi toza va yoqimli. Negaligini bilmadim-u, hech nimani ko'rmay turib, hozirdan meni hayrat cho'lg'ab olmoqda. Bu yerda mana shu yerdagi mashhur kafe joylashgan. Qardan shunaqa adashib yuradi. Haqiqiy o'rmonga kelib qoldik. Bu esa tuman. Bu yerda endi bilmadim, hozir shahar qanday ko'rinadi. Chunki tuman bo'lganligi uchun unchalik ko'rinmasligi mumkin. Havo harorati ham juda ham past, tuman. Lekin chiroyli. Mana shu daraxtlar o'zgacha ko'rinishga ega. Yuring, endi bog'i bir aylanib ko'ring. Albatta. Ma'lumot sifatida aytish mumkinki, Tbilisining eng baland nuqtasi joylashgan bu Mutatsminda bog'i dengiz sathidan 730 metr balandlikda joylashgan. Mutatsminda parki muqaddas tog' deb ham ataladi va bu park Kura daryosining o'ng qirg'og'ida joylashgan. Men sezib turibsizmi, havosi o'zimizni Jizzaxdagi zominga o'xshar ekan. Haqiqatdan mana ko'rib turishingiz mumkin, archalar. Bilasizmi, deydi. Sog'inib qoldim bir kun. Qanaqa? Bir pasta sog'indim deysizmi? Ha? Oppa. Bir pasta sog'indim. Xuddi o'zimizni joylarga o'xshayapti, to'g'risi. Ketkim kelyapti. Lekin turistus kostumini boshqa sonlarni ham olishimiz kerak. Suratga o'shanga birinchi galda ish albatta. Tumanni qarang, tuman.
Judayam chiroyli tabiati. Xuddi ertaklar olamiga tushib qolgandek his qilyapman o'zimni. Mana bu yerni ko'rishingiz mumkin. Kelin-kuyovlarni o'sha marosimlarni o'tkazadigan joylar ham bor ekan bu tomonda. Ya'ni kimlardir to'y ham qilar ekan. Dastlabki parki 3 qismdan iborat bo'lib, birinchi qismi bolalar uchun, ikkinchi qismi oilaviy hordiq chiqarish uchun va uchinchi qismi ekstremal sayohat attraksionlar. Attraksionlarni yoqtiradigan adrenalinni xush ko'ruvchi sayyohlar uchun ekan. Ha, to'g'ri. O'sha attraksionlarga Fezaxon sizni jo'natamiz. Men esa bolalar zonasiga boraman. Voy, Firuza qaqib ketib qoldi. Yaxshi bo'ldi. Ko'rsa uni bitta o'zim olib boraman. Voy. Ma'qulmi qara. Anu, kinoga o'xshab. Muborak. Xumga nima ichib olding, Firuza? Firuza. Aziz aka. O! Har doim shunaq qilasiz. Ha, xum demasmidingiz? Qarab turing, hali qaytaraman. Bolalar zonasi meniki edi-ku. Voy. Siz attraksionga yuborishingiz kerak edi. Uzr, sal adashibman. Nuqul adashasiz o'zi, har doim. Mam, qorni qarang. Shunday bo'lsa, qitmir. Firuza, yuring. Narigi tomonda. O'sha parkka eng qiziq joylari o'sha tomonda. Ekstremal attraksionlar o'sha tomondamiki? Ha. Menimcha sizga o'sha Bangkokdagi ekstremal attraksionlar yetmadimi deyman-da? Bo'ldi, to'xtatinglar! To'xtatinglar? Qanday qilib, Firuza? Ko'rib turganingizdek, mana bu ustunga qaysi yo'l qayerga olib borishini ko'rsatuvchi belgilar o'rnatilgan. Menimcha mana bu biz o'qigan oltin yaproqli daraxt bo'lsa kerak. Ha, o'qigandingiz, mana endi ko'ryapsiz. Ko'ryapman, chiroyli. Oltin yaproqli daraxt. Aha. Qush ko'ryapsizmi? Qush toping-chi, qayerda ekan? Mana mana ko'rdim. Endi qush ham o'sha ikkita ekan qushlar. Qarang. Juda chiroyli lekin yasalgan. Voy, olmaxona bor ekan. Ko'rdingizmi? Xuddi sizga o'xshar ekan olmaxon. Bu nimaning belgisi ekan endi? Bu daraxtda qush, olmaxon, nega oltin yaproqli daraxt? Qani, balki shifobaxsh. Yo, Firuzaxon, hech qanaqa shifobaxsh boshqa emas. Shunchaki ko'zni quvnatadigan, ko'zni yaraydigan, yaratadigan chiroyli daraxt. San'at asari juda chiroyli yasalgan. Darhaqiqat. Yuring, pastga. Pastga? Yo, tepadan past tomosha qilamiz. Ha, xo'p. Shuncha joyga chiqqandan keyin shahar ko'rish kerak-ku tepadan. To'ppa-to'g'ri. Ayniqsa tuman paytida. Mutatsminda bog'ini tuman qoplaganligi bois, atrofning bor go'zalligini shu bilan birga Tbilisini yuqoridan turib tomosha qila olmadik. Ming afsus. Kayfiyatingizni tushirmang, Firuza. Zero eng qiziqarli sarguzashtlar endi boshlandi. Borishimiz kerak bo'lgan joylar hali talaygina. Ha, rejalarimiz yozilgan ro'yxatning uzunligi yodimda albatta. Bilasizmi, rostini aytsam, shaharni tomosha qilishga juda ham oshiqib ketyapman. To'g'risini aytsam, meni ham sabrim chidamayapti. Ko'rib turganingizdek, keyingi manzilimiz tomon otlanishimiz bilan yomg'ir tomchilay boshladi. Lekin bu yomg'ir bizning sayohatimizga ta'sir eta olmaydi. Rejamiz bo'yicha hozir qayerga boramiz? Oy, to'xtab turing. Birinchi ovqatlanib olaylik. Mana operatorlarimiz ham hozir yomon qarashyapti. Yangilik-ku? Sizni ham qorningiz och qolar ekan-a? Albatta och qoladi. Endi oshqozon bo'lgandan keyin och qoladi-da. Hozir meni gapirardingiz-ku? Xo'p. Hozir gruzincha milliy ovqatlardan sizga tortiq etamiz. Faqat siz yeysiz, men ham yeyman. Nega faqat biz operatorlarimizdan? Hammamiz. Tamaddi qilish maqsadida ijodiy jamoamiz bilan birgalikda Tbilisining shinam va eng yaxshi restoranlardan biriga tashrif buyurdik. Ha, aytgancha, Gruziya o'zining kaboblari va xachapurisi bilan butun dunyoga mashhur. Voy,
Firuzaxon qimmatbaho restoranni tanlab oldi. Ish qilib pulim yetarmikan? Yetadi. Mana bu taomni tatib ko'ramizmi? Oho, ishtahalari karnay-ku, ha? Oshqozon surnay chalganidan keyin ishtaha karnay bo'ladi-da. Juda ham donosiz-da, Firuza. Rahmat, yoqimli ishtaha. Sizga ham. Baqlajonli salatlar. Shunchaki baqlajon emas, u yerda yong'oqlarimiz ham bor-a? Bormi? Emas. Rahmat. Qani, mana shu baqlajondan boshlaylik. Baqlajonni o'zi yaxshi ko'raman-a. Tam ajoyib. Yong'oq bilan aralash. Nega yong'oq juda yoqdi? Operatorlarim juda yomon qarashyapti lekin. Hozir yeyisizlar-ku. Marhamat, bo'ldi, o'chiringlar endi, yeb olinglar ovqatingizni. Yo'qmi? Ну, bizning operatorlar shunaqa fidoi. Juda ham. Bir oylab ovqat yemaydi. Deb hazillashyapmiz. Marhamat, keling. Qo'l bilan ham mumkin ekan. Qo'l bilan ham yesa bo'ladi. Mana shunda olamiz. Mana shu mana o'zimga. Pulni kim to'layapti? Operatorimiz tomoq qirib qo'ydilar. Xo'p. Juda ham mazali ekan. Operatorlarga qoldiramiz. Zargan, to'g'risin. Rahmat. Xo'p, desangiz qo'lda yeyursan. Men qo'lda yeyishni yaxshi ko'raman. Xachapuri. Xachapuri. Ichida ham pishloq, ustida ham pishloq. O'zi ham pishloq. Aziz tomoshabinlar, imkon bo'ldi deguncha Gruziyaga kelib, milliy ovqatlardan iste'mol qilish kerak, tatib ko'rish kerak. Albatta tavsiya qilamiz. Gruziyaning taomlari bir-biridan shirin. Ularni tatib ko'rdik. Endi esa bu xushta'm taomlardan birining tayyorlanish jarayonini siz azizlarning e'tiboringizga havola etamiz. Bu jarayonda bevosita biz ham ishtirok etishimiz quvonarli hol albatta. Mana azizlar, biz xalatlarni kiyib oldik. Nimaga? Ish boshlashga tayyormiz. Azizlar, bugun biz mana shu oshxonada Tbilisining eng mashhur bo'lgan taomi, xachapurini Aziz aka bilan birgalikda tayyorlab ko'ramiz. Albatta bizga Navori xonim yordam beradilar, to'g'rimi? Navori xonim albatta xachapuri. Xachapuri bu taomi Gruziyaning eng mashhur ommabop taomlardan biri. Demak, xachapurini hozir tayyorlash boshlaymiz. Xamirni oldilar. Demak, ahamiyat berish kerak, xamir unaqa qattiq xamir emas, yumshoq xamirdan qilinarkan. Sekingina xamirni yoyib, menimcha bu aynan mana shu oshxonaning maxsus xachapurisi. Demak, xamirni qattiq yoymaymiz. Yengilgina qilib yoyib olar ekanmiz. Birinchi qavat tayyor. Aziz-ki. Sekin yoy. Shuni alohida ta'kidlab o'tish kerakki, xachapuri tayyorlashda tvorog sifat pishloqdan foydalanish kerak. Bu xachapuri tayyorlashning muhim sirlaridan biri. Bunga nima deysiz? Yana bir qavat. Yana bir qavat. Terib chiqilar ekan. Ajoyib. Menimcha hozir yana bitta ustiga pishloq. Yo'q, joyiga ketdi. Firzaxon, keling, mana Vitaliy akamiz mana shu yerda hozir shashliklarni hozir tayyorlayaptilar. Xachapuri pishguncha Yaqqa o'tib turamiz, yuringlar. Gruziyaning deyarli har bir tamaddixonasida mana shunday xushta'm kaboblar tayyorlanadi. Qaysi xonadonga tashrif buyurmang, dasturxonga albatta kabob tortiladi. Nega deysizmi? Chunki kabob gruzin xalqining sevimli taomlaridan biridir. Va ular kabobni o'zgacha uslubda, o'zgacha mehr bilan pishirishadi. Shu bois bo'lsa kerak, Gruziyada tayyorlangan kaboblar juda ham mazali. Xachapurimiz tayyor bo'ldi. Buncha pishloq endi. Ko'rdingizmi, aziz-aka qanaqa chiroyli chiqdi? Aha. Tayyorlashni bilmaysiz deysiz. Haqiqatan. Endi buni gaplarimni yeb ko'ramiz. Qaytib oldim, to'g'risi.
Umid qilamizki, Firuzaxonning qo'li tekkan bo'lsa-da, xachapuri shirin pishgan. Aslo xavotirlanmang. Men pishirgan taomlardan hali hech kim zaharlanmagan. Ha, siz uy bekalari shuni aytib o'tish kerakki, bu xachapuriga 1 kg pishloq kerak bo'lar ekan. 1 kg. Tatib ko'ramizmi? Albatta tatib ko'ramiz. Judayam issiq lekin. Hozir tandirdan chiqqan bu. Uy. Xo'sh. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Gap yo'q. Endi yotib uxlasa bo'ladi, ha? Qanaqa uxlash ishchi? Qorin to'ydi, isim oldi. Endi keyingi manzillar tomon yo'l olamiz. Ketdik, turizmimiz ko'rsatuv davom etadi. Tbilisi shahrining diqqatga sazovor joylari talaygina. Va biz hozir shaharning tor ko'chalarida harakatlanib, navbatdagi antiqa manzilga yo'l oldik. Bu joy qadimiy buyumlarni yig'adigan kolleksionerlarga ma'qul kelishi aniq. Keling, yaxshisi sayohatimizda bizga hamroh bo'ling. O'zingiz hammasini ko'rib olasiz. Ha, biz hozir eski narsalar, buyumlar sotiladigan bozordamiz. Xuddi bizni Yangiobod bozoriga o'xshab, Sizikovka bozoriga o'xshab. Bu yerda juda ham ko'p buyumlarni, narsalarni ko'rishingiz mumkin. Bu bozor oldin faqat aholi uchun xizmat qilgan, lekin keyinchalik sayyohlar tez-tez keladigan bo'lganliklari sababli hozirgi kunda sayyohlarning har bittasi mana shu yerga kelib ketar ekan. Sayyohlar eng gavjum bo'ladigan bozorga aylangan. Bozorda yurib, to'g'risi o'zimni tarixga tushib qolgandek his qilyapman. Tarixiy qadimiy buyumlar, qo'shnachoklar, pichoqlar. Mana bu o'zimizning pichoqmi? Qani? Mana. Здравствуйте. Это называют чустик. Да, чусти. Это Узбекистан из нашего. Чуст. Мана чуст пчалар шуердаем борекен. Почем он стоит? Сколько? 60. Хватит. Хаттоки шуерда хам бизни озимизди чуст пчалымыз борекен. Шуерда екен. Хайл. Спасибо. Могло бы. Menimcha mana bunday rastalar oldidan hech kim o'tib keta olmasa kerak. Har bir ayolni umuman opa-singillarimizni qiziqtiradigan narsa albatta qadimiy buyumlar, taqinchoqlar, ayniqsa ular qo'lda yasalgan eski taqinchoqlar bo'lsa, juda ham nur ustiga aloq nur bo'ladi. Bu yerda suvenirlar ham sotib olish mumkin. Nargi tomonda antikvar buyumlar, menimcha u tomonni ko'rsa yaxshiroq bo'ladi. Ketdik. Mana bu yerda esa birinchi qo'lda yasalgan apparatlarni, fotokameralarni ham ko'rish mumkin. Haqiqatan ham juda ham antikvar buyumlar sotilar ekan bu bozorda. Eski magnitofonlar 80-chi, 90-chi yillar, 70-chi yillar magnitofonlari. Mana. Gramofon yo'q ekanmi? Qaysi filmni eslatyapti? Kafkaz asirasi. Juda ham ajoyib buyum ekan. Menga yoqdi. Moshinada. Mana shu ko'rib turganingiz ajoyib qo'ng'iroqcha 10 lar turar ekan. Menga juda ham yoqdi. Men buni hozir xarid qilyapman. Asmetsa. Mana bu yerda biz ajoyib bir-biridan xilma-xil suratlarni, portretlarni ko'rishimiz mumkin. Albatta xilma-xil bo'lishi kerak. Bir-biriga o'xshagan portretlar bo'lmaydi. Bugun chapyomoyingiz bilan turdingizmi, Adizaki? Ye, qarang. O'rtadagi sizga o'xshaydi. O'rtadagi men. Xuddi men. Menimcha rassom yoshligingizdagi rasmlaringizni ko'rib ilhomlanib ketgan.
Aks holda bunday san'at asari yaratilmagan bo'lardi. O'sha rassom sizni ham yoshligingizdagi suratlarni ko'rgan ekanda. Nega unday deyapsiz? Mana bu ikki chetda turgan suratlar menga kimnidir eslatmoqda. Kinoyangizni tushundim. Kechirasiz. Fizikovagacha qanday o'tsa bo'ladi? Ha, hop. Rahmat sizga. Firuza? Bemalol o'tiravering. Ha? Yaxshi aylanib yuribman. Ha, yo'q, hali o'tiraman. Ko'p chizishlari kerak, vaqt ketadi. Firuza. Bugun kayfiyati yo'q. Rassomlarning iqtidoriga har doim hayratda bo'lganman, chunki bir-biriga mos etib birinchi galda ranglarni shunday bir mohirona ustalik bilan chizish, uyg'unlashtirish bu juda katta san'at. Mana shunday ajoyib san'at asarlaridan ta'sirlangan holda keyingi manzilimiz tomon harakatlanamiz. Bizning navbatdagi manzilimiz albatta barchaning qalbiga mehmon bo'lib keladigan muhabbat haqida hikoya qiluvchi tarixiy joylardan biri. Sizni romantik inson deb xayolimga ham keltirmagandim. Ochilmagan qiralaringiz hali ko'p shekilli. Ha, endi aytishadi-ku, shoh ham gado ham muhabbatga birdek asir bo'lishi mumkin. Voy bu. Faylasuf bo'lib qopsizmi? Aziz aka, qo'shiq aytgim kelib qoldi. Opa, yana boshlandi. Yana shu qo'shiqlar boshlandi. Rahmat, siz bo'lmaydi. Bitta kayfiyatingizni ko'tarib beraman. Ayting qo'shig'ingizni. Xo'p. Million, million, million алых роз. Yo'q. Из окна, из окна, из окна видишь ты. Он влюблён, он влюблён, он влюблён. Кто вообще? Свою жизнь на тебя превратил в цветы. Qoyil, qoyil. Endi juda ham ovozingiz juda ham chiroyli dar haqiqat. Azizlar, Firuzaxon bekorga bu qo'shiqni aytmadi. Sababi shundaki, bu qo'shiq Alla Pugachyova tomonidan aytilgan va shu qo'shiqdagi o'sha hikoya qilinayotgan voqea aynan real voqealarga asoslangan va o'sha rassomni hozir uy muzeyiga tashrif buyurdik, ya'niki Niko Pirasmani. Mana shu inson. Qolgan ma'lumotlarni ichkarida aytib o'tsak. Nima ham derdik? Xo'p, xo'p. Marhamat. Niko Pirasmani. Mana muzeyga keldik. Aha. Mana bu yerda ma'lumot yozilgan. Mana shuni ham sayyohlarimizga aytib o'tishimiz kerak. Bu muzeyga o'sha kirish bileti kattalar uchun 5 lari, student va kichkinalar uchun 1 lari ekan. Marhamat. Говорю вам здравствуйте. Меня зовут. Хорошо, что пришли вы. О, спасибо огромное, как хорошо, что вы нас встретили. Меня зовут Адис, это Фируза. Очень приятно. Вас Лали. Как рубин. Фируза это Фирузи. На грузинском тоже Фирузи. На грузинском Адиза нету? Нет. Жалко. Shunisi qiziqki, biz tashrif buyurgan dargoh Pirasmanining birinchi uy muzeyi bo'lib, ikkinchisi u tug'ilib o'sgan ona qishlog'i Mirzaniyda joylashgan. Pirasmani qalbi muhabbat otashiga to'lgan, qobiliyatli va mohir gruzin rassomi bo'lgan. Ko'rib turganingiz, rassom asarlarining nusxalari ilingan ko'rgazmalar xonasi. Nega endi rassomning uy muzeyida uy yaratgan asarlarning asl nusxasi yo'q deb hayron bo'layotgandirsiz? Sababi oddiy. Muzeyning moliyaviy ahvoli u qadar yaxshi bo'lmaganligi bois, asarlarning xavfsizligini ta'minlay olishmasliklari tufayli bu yerda faqatgina ko'chirma nusxalarini tomosha qilish mumkin. Ko'rgazmalar xonasi yonida esa rassom umrining so'nggi yillarini ijarada yashab o'tgan kichkinagina xona joylashgan. Va biz hozir ana shu xonani birgalikda tomosha qilamiz. Sami malengi muzey. Mana hozir Pirasmanining ustaxonasiga kiryapmiz. Самый маленький музей в мире. Вот эти обвязаны, ее мать вот эти. Ага. Здесь сидел Пирасмани, это стол, стулья, вот это все Пирасмани, это тоже посуды. Угу. Можно сесть? Нет. Нельзя, да? Чунали, утрошим кумасеген. Девак, Никола Пирасмани, манашу ерда, идет хиткен. Манаву гозал айол, если худу сызги окшаген. Пирасманинин mahbubasi. Ha, bu o'sha ayanchli sevgi qissasining bosh qahramoni. Ha. Fransuz aktrisasi, raqqosa va xonanda
Маргарита де Север болады. Маргарита де Север 1905 yılda Тбилисиге ташриф буйрады, гастроль сафарыда. Ва айнан шу ерді Пиросмани уны көріп, сеуіп, ашық болып қалады. Мухаббатның күчілігіні қарай ки, мана шу сегі тұфалі Пиросмани хама нәрсасыны сатып, бар жиһазларыны, уйыны хама нәрсасыны сатып, Маргаританың концерттен чықшыге каретаны гүллер білен тұлдырып. Тұлдырып, безіп, оны аяғы астыге шында қойады, лекен... Сенге жауапсыз қолады. Айолар. Аяншылы. Айолар, айолар. Қар дойым шынақы еркелеріні қиынап келшеді. Неге енді айолар? Шүнчәкі мұхаббат құрболлекіне талап қалады. Айтышады көп, хақиқи мұхаббатке хеч қача еріші болмайды. Йоғы. Ха? Балким айна шунда хақиқи мухаббатке, айна шу мухаббатке ириша олмагани, уни шунчалик буюк рассом бўлганидан далолатдир. Балким. Пиросмани нафақат севгиси аянчли якун топган, балки унинг ҳаёти ҳам мана шундай ачинарли тарзда тугаган. Ха, азизлар, 1918-йилда Тбилисида испанка гриппи авж олади ва шу грипп билан Пиросмани касалланиб, бу дунёдан вафот етади. Ва у вафот етгандан кейин мана шу машғулик ана унинг вафотидан кейин унга келади, тўғрими? Унинг портретлари ҳам менимча у вафот етгандан кейин инсонларни қизиқтира бошлаган. Ха, ҳозирги пайтда энди ўша мутахассислар айтишлари бўйича уни суратлари миллионлаб доллар, АКШ доллари га баҳоланар экан. Лекин ҳаёти давомида ўзи яшаб ўтган пайтда мана шундай бир хоксорини яшаган, дарҳақиқат буюк инсонларга ўхшаб, буюк рассомларга ўхшаб, айна шундай ҳаёт кечирган. Мана азизлар, энди маълумот сифатида айтиш мумкинки, 1969-йилда Луврда ўтказилган Пиросманининг кўргазмасида Маргарита ҳақиқий ҳаётда қанақа эканлиги намоён бўлган. Мана кўриб турганингиздек, мана шу расмда. Ҳа, мана шу актриса. Ҳозир у мана шу ерда 94 ёшда экан, сизга қаранг. 94 ёшда. Ҳам чиройли аёл бўлган экан. Да, ҳақиқат. Лекин шуни ҳам айтиб ўтиш керакки, охиргача билиб бўлмайди. Бу аёл ўзлари шунақа деганлар, мен Маргаритаман, ўша Пиросмани севган, ўша аёл мен деб ўзлари айтган. Лекин бунга фактлар йўқ. Бир олам таассуротлар билан армонли muhabbat oshyonini tark etamiz. Quyosh charaqlaganini qarang. Qoyil. Ajoyib hikoya. Pirosmani haqida juda ham ajoyib ma'lumotlarga ega bo'ldik va barcha tomoshabinlarimiz ham ega bo'lishdi. To'g'risi men uchun ham aynan million alg'ih rus qo'shig'i tarixi menga qiziq bo'ldi. Albatta, menga ham. Yo'q-e. Ha, bo'lmasam-chi. Muzqaymoq beraymi sizga? Hech shu hazil qilishingiz qolmadi. Ketdik keyingi mavzuga muborak. Nimaga hazil? Voy, muzqaymoqga pul. Shu sovuqda kim muzqaymoq qiydi? Mana shunday a'lo kayfiyatda maydon deb atalmish savdo majmuasiga tashrif buyurdik. Bu majmua qator savdo rastalaridan iborat bo'lib, u yer osti yo'lagi bo'ylab joylashgan. Kirishingiz bilan bu yerning milliy muhiti sizni o'ziga rom etadi. Bu yerda sayyohlarni qiziqtiradigan ko'plab mahsulotlarni ko'rish mumkin. Ayniqsa gruzin milliy shirinliklari, turli xildagi xushbo'y ziravorlar, ko'plab shifobaxsh giyohlar ko'zni quvnatadi. Bu yerdan har bir sayyoh o'zi bilan birga Gruziyaning bir bo'lagini olib ketishi mumkin. Chunki gruzin hunarmandchilik namunalari, ayollarni doimo o'ziga jalb qilgan zargarlik buyumlari hamda turli ko'rinishdagi milliy bosh kiyimlari sizni o'ziga maftun etadi. Lekin menga eng yoqqan narsa gruzin bosh kiyimlari bo'ldi. O'zim ham o'ylab turgandim, bosh kiyim sotib olsangiz kerak deb. Chunki milliy raqslarni o'rganmoqchi edingiz-ku? Yarashdimi? Juda ham. Xuddi gruzinni o'zginasi bo'ldingiz, qoldingiz. Buni qarang, xuddi o'zimizning Xorazm chug'urmalariga o'xshar ekan-a? Эх, Фируза, нуқул илҳомми белиги тебасиз? Бунга нима дейсиз? Менга ҳам ярашдими? О, албатта ярашди. Уйда yolg'iz filmdagi kabutar boquvchi ayolga o'xshadingiz. Assalomu alaykum.
Ko'rib turganingizdek, bu joyda yaqinlaringiz uchun turli xildagi bir-biridan ajoyib bo'lgan esdalik sovg'alarini xarid qilishingiz mumkin. Mana shunday bir olam taassurotlar bilan yer osti yo'lagida joylashgan maydon bozorida qilgan sayohatimizni yakunlaymiz. Tan olish kerak, Tbilisi oqshom paytida minglab chiroqlar yog'dusida yanada go'zallashadi. Kirzaxon, to'g'ri charchadik, lekin bizni tomosha qilib o'tirgan o'sha Oynay jahon orqali tomosha qilib o'tirgan tomoshabinlarga, ijtimoiy tarmoqlarda bizni kuzatib borayotgan barcha muxlislarimizga, tomoshabinlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz bizga dalda bo'layotganlar uchun. Aziz muxlislar, bizlarni kuzatishda davom eting, zero oldindan sizlarni yanada qiziqarli va ajoyib maskanlar kutmoqda. Milliy telekanaldan va Turist.uz ko'rsatuvidan hech chekinmang, bizni kuzatib boring. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha. Xayr, ko'rishguncha. Videochilar qolib ketdi-ku. Bonito Kids. Широкий ассортимент детской одежды. Рафаэлла, вы можете делать маленькие признания в любви каждый день.